Bellissimo dedik-ku. Xullas bu necha kilo go'sht hozir bizada? Qo'y 1 kilo go'sht, 400 gram dumba. 400 gram dumba. Aha. Buni to'rg'aymiz. To'rg'ab olib, Shu bizani mana shu tabloga taqib qo'yamizmi? Oldin taqib qo'ysak bo'ladimi? Gaplashmaymiz deganingizga Yo'q, endi qiziqmi deb o'yladim-da. yog'ini kesib olamiz. Xullas 400 gram dumba, qo'y dumbasidan bo'ladi. To'g'ri bo'lgandan keyin buni ham qozonga shundoq bo'lib tashlaymiz. Ha. Mana qozonda hech nima yo'q. Mehrdan boshqa hech narsa yo'q bu yerda hozir. Qozonga tashladikmi, ozgina gazni ko'tarib qo'yamiz. Bizlar mana go'shtni mana shunaqa shaklda kesib chiqamiz, chunki bu choyxona palov, achchiq choyxona palov. Mana shunaqa razmerda kichkina qilib kesib chiqamiz. Ko'rsangizlar mana menga savol berishgan, agar san'atkor bo'lmasang kim bo'lasan deshganda, har doim javob berganman, to'g'ri bo'lgan bo'lardim, to'g'risi. Nasıl oling? Mana azizlar, dumbani unaqa katta olovda pishirish kerak emas, chunki buni o'rta olovda qizartirib pishirish kerak. Bizning o'zbeklarda shunaqa bir urfga aylanib bo'lgan, oshdan oldin osh pishirishda birinchi o'rinda dumba qovurib olinadi. Va shu dumbani chiroyli qilib tarelkaga terib, ustiga piyozlarni to'g'rab, mehmonga taqdim qilinadi. Hozir guvoh bo'lasiz. Hozir biz 1 kilo osh damlaymiz, to'g'rimi? Xudo xolisa 1 kiloga 1 kilo sabzi. 1 kiloga 1 kilo. Hakimjon aka qarang, mana bu guruchlar ivitilgan turish kerak, a? Ha, ivitilgan turish kerak. Yo, kimdir ivitmasdan qiladi-ku, faqat yuvadi-yu qo'yadi. Lekin ivitgan yaxshi, to'g'rimi guruchni? Ivitgan yaxshi. Mana sizlar boya bekorga aytib o'tmadim, Chust shahri, Chust xalqi juda ham mehmondo'st xalq deb. Xo'sh, mana sizlar dumbamiz tayyor bo'ldi. Bundan ortig'i o'zi kuyib ketgan bo'ladi. Shuning uchun hozir buni ustiga hozir piyozlarni to'g'rab, bemalol mehmonga taqdim qilsa bo'ladi. Mehmonlarga operatorlar ham qo'rqadi. Yeah, Mesela şu kapıyı. Hadi oling. Tez. Git. Katta kapı. Operator odammi deydi? Birinchi nimadan boshlaymiz? Go'shtdan piyozdan? Birinchi suyak tashlaymiz. Suyakdan boshlaymiz. Suyakni tashlaymiz. Suyak bu mazza beradi bizga, to'g'rimi? Suyakni tashlab ozgina qizartirib olamiz. İmkon qadar piyozni sal ko'proq tashlashingizdan zarari yo'q. Chunki oshga mazza beradigan piyoz. Birinchi o'rinda ota-onalarimiz menga piyozni ko'p tashlab nima qilishganda, piyozni men tashlab piyozni qizartirib olamiz. Oshni qorayishiga sabab bu piyozning rangi chiqishimi? Oshni qorayishiga sabab piyozni kuydirib olgan bo'ladi. Ko'p qovurib olgan bo'ladi. Choyxona palovlarda sal qoraroq bo'ladi-ku osh, to'y oshiga nisbatan. Buni siri piyozda faqat. Piyozni go'sht Piyoz qizargandan keyin go'shtni olishimiz kerak. Aralashtiramiz mana. Piyozni qizartirib oldik. Mana azizlar, go'shtni qovurib olamiz. Suv qo'shishimiz kerakmi? Ozgina. Ozgina suv qo'shishimiz kerak. Ozgina 50 gram suv qo'shamiz.
Mana azizlar, go'shtdan keyin, go'sht qovurgandan keyin sabzi. Sabzi soldikmi? Mana sabzi mana shunday to'g'risi, chiroyli qilib. Aralashtirib qo'yavering. Aralashtiravering. Ha, yo'q. Zira soladigan jarayonga ham yetib keldik. Bunaqa paytda olovimiz unaqa katta alangada bo'lish kerak emas. Bor, mana. Mana bu faloncha uchun. Mana achchiq osh deyishimizga sabab mana shu ikkita dona garimdori hisoblanadi azizlar. Qalampirni solamiz. Kamida 20 minut oshimiz qaynashi kerak. Shu holatda turish kerak, tegmasligimiz kerak, to'g'rimi? Tegmaydi. Hech Shu qanaqa holatda ag'darimiz qaynab yoqtiraveradi. Mana shu holatda qaynab turish kerak 20 daqiqa. Azizlar, osh bizni kutib qoldi. Oshni gazni ko'taramiz, xudo xolasa. Mana qarang, yaqinroq ko'rsatishingiz mumkin. Osh zirvak deyiladimi? Zirvak, Zirvak. Mana Zirvagi mana ajoyib tarzda, haqiqiy chust achchiq osh. solaveradi. Guruch solamiz. Rahmonir-rahim. Olovni sal ko'tardik, to'g'rimi? Olovni ko'tarib olamiz. Mana shu joyda ozgina qiynalaman o'zi Hikmat aka. Mana guruch solgandan keyin kimdir aytadiki, suv solish kerak, mana barmoqni chizgigacha bo'lish kerak deydi. Kimdir aytadi, guruchga qarab solasan deydi. Guruchga O'zi qanaqa? Standart bo'yicha. Standart bo'yicha iloji boricha bu par bilan pishirilgan. Yaxshi. Da. Endi har kimning o'zining uslubi bor-da. Hali Lekin siz usulingizda o'zini parida pishgani mazaliroq, to'g'ri? qaridir. Endi suvni ko'p ko'tarmaydi bu. Vazir guruchi, azizlar, suvni ko'p ko'tarmaydi. Va azizlar, mana va nihoyat oshimizni dimlaymiz. Necha minut turadi bu yog'ga? 2-3 minut turadi. Keyin bitta guruch almashtiramiz, to'g'rimi? Guruchcha almashtirib. Guruchni aylantiramiz. Xullas 2-3 minutdan keyin yana ochib, mana shunaqa guruchni aylantirib olishimiz kerak yoki aralashtirishimiz kerak. Aralashtirib olamiz mana. Siz demak boyagi zirvakdan keyin ustiga suv solmadingiz, to'g'rimi? Yo'q, suv solinmaydi. Suv solinmaydi. Xullas Hamijon aka hozir mana ha, oshni o'sha dimlashga tayyorlab qo'ydik, bundoq. Tayyor holatga olib keldik. Tarvuz deymiz, mana kosa bundoq tog' shakliga qilib qo'yamiz. Kavtokini qo'yamiz. Bu nima deyiladi bunisi? Kavtoki. Tok. Tok ichida nima bor? Go'sht bor. Go'sht bor. Tabga yarasha zira sepiladi. O'zbek o'ldirsa ham go'sht o'ldirsin deydi. Hamma narsa ichida go'sht bor. Mana azizlar. Va nihoyat oshni dimladik. 15-20 daqiqadan so'ng oshimiz tayyor bo'ladi. O'sha sizga boshida aytib o'tgan haqiqiy achchiq chust osh. Hamijon aka, nima bo'ldi bizning oshimiz? Osh xudo xolasa tayyor. 20 daqiqa bo'ldi, 20 daqiqa 20 o'tdi. daqiqa o'tdi azizlar. Mana hozir biz kutgan onlar keldi. Finish va nihoyat finish. Oching qani? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Oh. Bay. Bismillahirrohmanirrohim. Buni aralashtirib olamiz, ha? Buni aralashtirib olamiz. Limon olamiz. Hali oshi sho'rvasi ham bo'ladi-da. Bismillahirrohmanirrohim. Oh. Xo'sh, mana azizlar, bu oshimizning sho'rvasi tayyor bo'ldi. Buni ichganingizdan so'ng ishtahangiz ochilib, mana bu birlagan oshni ko'rmaganday bo'lasiz. Masalan, men hozir bitta o'zim shuni yeb qo'yishim mumkin. Bunisiga non bedeli tuxum teramiz. Endi navbat shu qazisiga keldi. Mana Qazini terib chiqamiz. sho'rvadan tatib ko'rmoqchiman. Xo'p. Yoqimli ishtaha akajon. Qani, hozir ertalabdan kutgan onlarimiz keldi azizlar. Non nasibda mana bugun chustda Gapnis aka. gapi yo'qmi? Ochmasin. Bismillahirrohmanirrohim. Yoqimli ishtaha. Qani. Toklardan bundoq qilamiz.
Bellissimo deydi-ku. Juda ham zo'r, ajoyib. Buni Yoqqandan bu video lavhani 100 marta ko'rganingizdan ko'ra bu kelib oshni bir marta tatib ko'rgan ma'qul. Shunda hamma savollarga javob olasizlar. Sizga bu video lavhamiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Hammaga rahmat, oshga esa marhamat. yoqimli ishtaha.